Man hammasini eshitdim. Nimani hammasini? Gaplashganimiz hammasini eshitdim. Endi o'zizdan eshitmoqchiman. Nimani eshitmoqchisan, tushunmadim. Kim bilan gaplashdingiz hozir? Nimani man bilib qolmasligim kerak? Ish bo'yicha gaplashdim. Yo'q, ish bo'yicha emas. Siz oxirgi paytlar o'zgargansiz. Uyga kam kelasiz. Telefonni mandan bekitasiz. Hayotingizda kimdir bo'lsa, Xotin, hech kim yo'q, xavotir olma. Yo'q. Endi men bu gaplarga ishonmayman. Manga qara, man senga rostini aytaman, hech kim yo'q. Hammasi joyida. Yo'q, men bu gaplarga ishonmayman. O'tgan safar gaplashdingiz, indamadim. Xo'p, Bugun yana shu hol. endi menga qara. O'tgan safar gaplashgan bo'lsam,